Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Mana yana bitta hop gigant kechalarimiz tayyor bo'ldi, xudo xolasa. Yonida bola chaqalari bilan ikki tomonida bor, xudo xolasa. Xo'p, katta uchadiganni o'zi 2 metr chiqqan, xudo xolasa orqasiga yotadi bemalol. Har qanday ekanda hozir qo'yib dam olsa bo'ladigan sharoitda. Xo'p, oyoqlarini tagi oyoq qo'yadigangacha qilib berdik, xudo xolasa taglarida g'ildirak bor. Xo'p, profillarini qanaqa holatda foydalandik? 6 ga 6, tevada harisini 8 ga 6 dan foydalanganmiz. Xudo xolasa moshina narsa chiqqan. Xo'p, xizmat qilishini ham xudo xolasa 5 yilgacha garantiya beramiz inshaalloh. Bag'da ham xudo xolasa отдельный. Xo'p, ozgina bezak berish holatida gullardan foydalanganmiz. Ranglari mokri holatda chiqdi. Keyin mana bitga mana xudo xolasa perani qo'yib bemalol kola, Pepsi, fantalarni qo'yib ichsa bo'laveradi. Xo'p. Uzunligiga keladigan bo'lsa 3,5 metr bo'ldi uzunasiga. Xo'p, oyog'ini kengligi bir usaysan bexijolat xudo xolasa aqabaga talchoq bermaydigan holatda chiqdi. Xo'p, narxini 4 million so'm deyapmiz. Xudo xolasa kelishiladigan joyi bor. Bag'da 2 millionlik xo'p variantimiz ham bityapti. Xudo xolasa bunga ham ozgina qoldi. Buni ham tentlarini qo'yib, tayda taxtalarni qatirsa, bu ham tayyor xudo xolasa. Xo'p, buni ham garantiyasi 400 kilogacha bemalol vес ko'taradi. Xo'p, garantiyasi 5 yil, kraskasi, svarkasi hamma yo'lgacha behijolat javob beriladi. Xo'p, kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveramiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha qilib beriladi, xudo xolasa.